Hurmatli obunachilar, 2013 yilda ishlab chiqarilgan mexanikasidan minaman degan obunachilarimizga mana malay bu birimiz ko'rishinglar mumkin chiroyli qilib olsizlarga. Misol bir namang 7-8 ming pul bo'lsa qolgan naqdga baho berishmayaptimi hozirda? Bir jazman 11 ga bermadi. Naqdga 11 ga bermayapsiz-a? Kraskas. Oshtog'a necha yil buni? 15-chi yil. Avtomat. Ha, mexanika, luki boridan. Hurmatli obunachilar, mali bu birimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mexanika 2-chi pozitsiya luki boridan. Mana trekkerimiz 23 yil, 32 ming yurgan toza. Namangan Nori mashina bozoridan Captiva'miz 2015 yilda ishlab chiqarilgan stanoviy rangda Captiva 3 so'ragan obunachilarimizga. Captiva ikkimiz ko'rishinglar mumkin 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Ozlarga chiroyli qilib arzo qilib ma'lumot berdim. Aka 800 milni? Ha, 2008. Nechchi bu? Biri? Captiva bir. Hurmatli obunachilar, Captiva ishqibozlariga 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, navbatdagi Captivamizni arzo qilib. Nechchi bu Captiva? 2013 pozitsiya. Captiva 3mi bu? Captiva 3. Aha. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Captiva birimiz mana ko'rishinglar mumkin. 2010 yil. Captiva nechchi bu? 1mi? Bir. Aha. 2008 yilda ishlab chiqarilgan Captiva birimiz mana do'stlar. Assalomu alaykum. Mana bu Minoxlarning 10, 15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik Minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shu nechiga kirasizlar. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Namangan Nori mashina bozoridan Malibu 1lar, Hop Tracker 2 premierlardan video qilib tayyorladik. Captiva'lardan ko'proq bo'ldi. Captiva 1, Captiva 2, Captiva 3lardan chiroyli qilib video qilib tayyorlaganmiz. Namangan Nori mashina bozoridan 25-aprel. Variantga chiqib ketganlar ham juda ham ko'p. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Like'da bosamiz, obuna bo'lmasdan ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlarini iltimos qilamiz. Hamisha xizmatlaridamiz, qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xolasin. Sog' bo'linglar. Hurmatli obunachilar, 2013 yilda ishlab chiqarilgan mexanikasidan minaman degan obunachilarimizga mana malay bu birimiz ko'rishinglar mumkin chiroyli qilib olsizlarga Namangan Nori mashina bozoridan obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Xo'p, malay bu birimiz mana. Balonlar yaxshi desak ham bo'laveradi. Xo'p. Kraskasi bormi buni aka? 10 kiloda bir qarz petno bormi? Yurgani qancha? 125 ming kilometr yurgan mashina. Xo'p, mali bu, hurmatli obunachilar. Poliklar tashlab qo'yilibdi. Kiloda asa bir qarz petno bor ekan. Xo'p, 4-chi pakalini. Propanmi, metanmi bu? Metan 4-chi pakalini. Asini bitta oldini yopib ko'rsatib ber. Mashinani ko'rsatib ber. Lopidan ham bitta ko'ringlar. Hozir orqa bagajlarni ham o'tirib sizlarga ko'rsataman. Salonni ham bitta ko'rsatib beraman. Chiroyli, yaxshi. 100 talik 4-chi pakalini metan bor. Va mana zapaskalari. Qancha deymiz bu narxini? 12.5 kamini qilib beramiz aka. Variant yo'llari bormi? Bank, barter. Barter yo'q, bank bor. Bank bor. Variant yo'llarichi, misol bir 7-8 ming pul bo'lsa qolgan naqdga. Baho berishmayaptimi hozirda? Bir jazman. 11 ga bermadi. Naqdga 11 ga bermayapsiz-a? Kraskasi ashi kriloda bor, qolgan joylari toza. Telefon nomer qaysini qo'yamiz? 97-lik. 052. 95-94 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Shu yerda mashinasi aka? Norindi mashinasi? Bo'laveradi aloqaga chiqib. Bo'lon orasida. Hurmatli obunachilar, mali bu birimiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, mexanika 2-chi pozitsiya luki boridan.
Rangi oq. Kraskasi bormi buni? Kraska bor, ikkita eshikda yuzak sepilgan, ichiga o'tmagan. Cho'pir tomondagi eshikda ikkita yuzak sachilgan. Mana o'ng tomon orqa eshigini tagi bilan, tagida petno bor. Kirillikda orqa kirillikda petno bor, ha? Yurgani qancha buni? 97 ming. 96600. Qaytarilmagan, ha? O'zlari mingan ekan. Xo'p, salom, mana holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Monitorlari. Xo'p, poliklar tashab qo'yilgan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Orqalarini ko'rasizlar. Xo'p, mana bu bir ishqibozlar ekan. Do'stlar. Xo'p, metan 4-chi paketini 100 talik. Faqat 4-chi paketini qo'yiladi bularga. Xo'p, zapaskalari chizig'i bilan turibdi. Mashinaning holati mana do'stlar. Qancha deymiz bu narxini? Bo'ladiganini aytaylik. Ha. 11.6. 11.6 ga bo'ladigani ketadi. Naqdmi faqat? Telefon nomeringizchi? 99lik 009 0464 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. Egalari nomi degan. Dehqonchilik mashina ekan. Aloqaga chiqa olasizlar. Boshdog'a necha yil buni? 15-yil. Avtomat. Ha, mexanika, luki boridan 2-chi pozitsiya deyiladi. Xo'p, kraskalari bormi buni? Toza ekan kraska. Mana mashinaning holati, orqadan ko'rinishlari. Salon mana ko'rishingiz mumkin. Mexanika, 2-chi pozitsiya bu tomonidan. Xo'p. Metan bor. Zapaska bor. Mana do'stlar, mashinaning holati. Salonni ham tek ko'rasizlar. Tonirovkaga ruxsati bordir-a? Salon mana. Rul holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. 148 ming tablo. Xo'p, yurgani mexanika, sidina holatlarimiz. Tepada mana luk, patolok, sidina holatlari, hurmatli obunachilar. Balonlari mana holati yumshoq, archa balonlar qo'yib qo'yilgan. Motor holati 4-chi pokoleniya metan. Xo'p, konditsioner, ABS, metan bor. Qancha deymiz buning narxini? 12000. 12000 kelishtiramiz. Variant yo'llari chagi. Qancha puli bor chiqsin, haydarga beramiz. 8000 bo'lsa, 8000 bo'lsa, shu atrofga beramizmi? Telefon nomeringizchi? 93lik 675 67 76 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Xo'p, naqdga bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q. Bo'lmadi hali. Naqdga 10.5 ga bermadik. Ha, naqdga 10.5 ga bermadingiz. Do'stlar, aloqaga chiqamiz. Naqdga 10.5 ga berishmadi. Xo'p, hurmat. Ha, yopib qo'ying. Hurmatli obunachilar, mana trekkerimiz 23 yil, 32 ming yurgan toza. Xo'p. Navrotlari bor, diskalar qo'yilgan, parollar qo'yib qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, kraskalari toza deyishyapti. Propan qo'yilmadimi? Bora propan. 4-chi pokoleniya. Ana bo'lmasa, propanlarigacha qo'yib qo'yishibdi akalar, mana tayyor qilib. Hop. Mana. Bir qo'l mashina. Bir qo'l minilgan-a bu? Dadam, mana. Kraskalari toza. Mana paroglari. Salon. Bu tonirovkami? Ruxsatlari bor. Salon mana ko'rishingiz mumkin. Panorama. Xo'p. Poliklar tashab qo'yilgan. Propan 60 nechtalik? 48. Ha, 48 talikmi? 4-chi paketda 48 talik. Xo'p, premier, hurmatli obunachilar.
Tabletka. Mana 48 tali 4-chi pakalini. Qancha deymiz bu narxini? 21 ming kammi? 21 ming kelishtiramiz a? Ha, kelishtiramiz. Faqat naqdgami yo variant qilib beramiz? Yo, naqd. Naqdga? Baho berishmadimi? Berishyapti. Qancha qilish sir bo'lmasa 19300 yil chiqdi hozir. 19400 dollarga bermadiz a? Yo'q. Telefon nomeringizchi? 93-lik 690 5566 5566 raqamlariga aloqaga chiqib bo'linishingiz mumkin. Nomerni rasmiy qo'yilgan boshlanga. Ha. Hamma yo'q qilib bo'lgan. Faqat oladi meni. Xudo xolisa. Bozoringizni bersan aka. Hurmatli obunachilar, Namangan Norin mashina bozoridan Captiva'mız 2015 yılda ishlab chiqarilgan stanoy rangda Captiva 3 so'ragan obunachilarimizga chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlar beramiz. Mashinani mana holatda. Kraskasi bormi buni? Yo'q, toza kraskasi. Toza. Qancha yurgan? 148 ming yurgan. Yurgani 148 ming. Yoqilg'isi, benzin, gazi bor, propan gazi bor. Propani bor-a? Nechtali propan? Propan 100 tali, 80 tali, nechta bo'lsa. 80 tali. Pakalenami? Yo'q. Yo, prostoydan, a? Oldini ochaylikda ko'rsatib ber. Balonlarga keladigan bo'lsa, mana holatni ko'rishingiz mumkin. Yangi qo'yilgan ekan. Oldan ko'rinishlari mashinamizning holati. Mashinaning holati zo'r. Kraskalari toza. Toza kraska. Mana do'stlar, akkumulyatori yangi. Akkumulyatori yangi. Oldi chaklari mana ko'rishingiz mumkin. Kondisionerlar ishlaydi-da gum. Hamma yo'q ishlaydi. Polik sidina holatlarimiz, bar, avtomat, rul holatlari. Xo'p. Ha. Sidinalarni mana ko'rishingiz mumkin. Bar kimlari? Mana yo'q, zo'rdan chiqqanlar turgan. Chandon yo'q, yo'q. Desi sidinalari mana. 15. Hozir kiraman. 3-chi kelsiz. 3-chi. Qancha deymiz bu narxini? 15.5 ming. 15.5 kami bor. Kelishtirib beraylik. Variant yo'llaricha bank, barter. Ya bank kerakmi? Faqat naqdgami? Baho berishdim bugungi bozorda. O'zimiz bir hafta, ikki hafta yo bir oy. Beramiz, beramiz, kelishaveramiz. Kelishaveramiz-a? Baho berishgani qancha bo'ldi bugungi bozor? Dadil yopishdimi? O'tgan bozor 14.5 ming sotuvdi. Ha, sotuvdi. Qidira olmaydi, qaytara oldi. Qaytdi? Xo'p, qaysi nomerni qo'yamiz bunga, Hoji tog'a? 99-lik. 99-lik? 497. 497. 4466. 4466 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Shu yerda bitadi dokumentlar, a? Ha, o'zimiz nomimizda, o'g'limi nomida. Dehqonchilik sizga. Ha, sirozni qilib beramiz dokument. Xudo xolasa, bozoringiz tamom bo'lmaydi. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Captiva ikkimiz ko'rishingiz mumkin, 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Sizlarga chiroyli qilib arzu qilib ma'lumotlarni beramiz. Balonlarga keladigan bo'lsak mana holatda. Kraskalarni o'z bir qator so'rab. Aka, kraskasi bormi buni? Xo'p, xo'p aka. Kapot kirillda bor aka. Kapot kirillda oldida. Ichiga o'tmaganmi? 100 aka. Yurgani qancha buni? 213 ming. 213 ming. Motorlari yaxshidir. Motorlari yaxshi, motor qo'yilgan. Gaz qo'yilmaganmi? Gaz bor. Gazi bor-a? Propani bor. Salonni ham ko'rsatib ber. Salonlari holatlarimiz, poliklar. Xo'p. Tepada mana luk. Propanlari bor ekan. Orqa mana salon holatlarimiz. Hoppa. Mana do'stlar, orqa sidinalar. Ketsi sidinalarigacha bor ekan, propanlari bor ekan. Mashinaning holati mana. Narxini qancha deymiz buni aka? Nech pul deymiz narxini? 12 ming kami bor. 12 kami bor. Kelishtiramiz-a. Variant yo'llarigacha aka. Kelishaveramiz. Qancha puli bor chiqsin? 12 ming kami bor.
Jumay qardashlarim olib kelgan. Qancha puli bor chiqsin variantga? Variantga 8000. 8000 bo'lsa qolganini kelishamiz-a? Bir 6 oygacha kelishamizmi? Endi aloqaga chiqishaversin. Telefon nomeringiz-chi? 99 537 91 91 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bugun baho berishmadim naqdga? Yo'q, hozir. Baho berishmadi. Bozoringiz bersin. Do'stlar, aloqaga chiqamiz mana Captiva'miz. Aka 800 milni? Ha, 2008. Nechchi bu? 1. Captiva 1. Hurmatli obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva 1 imiz mana qora rangda. Kraskasi bormi? Top-toza kraskasi. Top-toza. Metan qo'yilmadimi? Yo'q, metan yo'q. Benzin. Benzindan mashina. Xo'p, balonlar keladigan bo'lsa, mana holatda. Salonlarini ko'rasizlar hozir. Voh, qulupu. Nomer 294 ekan mashina nomeri. Hoppa. Xo'p, salon mana akalar, luk, sizning holatlarimiz bar, avtomat, rul ko'rishingiz mumkin. Hop. Qancha yurgan bu aka? 225000. 225000 kilometr yurgan mashina. Sizinalar bor, mashina benzinda ekan. Xo'p. Damkirat balon kulishlari bor ekan. Rasxoti qancha aka buni? Yuziga? Ichiga 10 tadan 15 tagacha minishimizga qarab. Minishga qarab, bosishga qarab, shahar ichiga 10 tadan 15 tagacha. 10 tadan 15 tagacha. Qancha deyapmiz narxini? O'qit 9700 deydi, o'zgira kelishtirib beramiz. 9700 kelishtirib beramiz, a? Variant yo'llari chi bank barter? Yo'q, bank olmaydi buni. 2008. Hop. Variantga mayli 1 oy, 1 yarim oyga. Variantga 1 oy, 1 yarim oyga. Aha, kelishsa qilib beriladi. Baho berishmayaptim bugun bozor? Yo'q. Endi bozorda turibmiz. So'rashoradi. Ha. Nomeringizni ayting aka. 90lik 372 75 76 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Captiva ishqibozlariga 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, navbatdagi Captivamiz obzorini boshladik. Captiva 1 imiz, mana ko'rishingiz mumkin. Kraskasi bormi buni? Tozami kraska? Metani bormi? Benzin. Benzin lekin. Salon mana stoka, patolog, luk, sidina holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. Chiroyli yaxshi holatda polik tashab qo'yilgan monitor. Avtomat, rul holatlarimiz. Benzin degan mashina. Balonlarga keladigan bo'lsa, mana holatimiz. Xo'p, salon ko'rishingiz mumkin. Benzin degan mashina. Orqada mana ko'rinishlari. Aka, narxini qancha deymiz buni? 10.5 kelishtiramiz, a? Variant yo'llari-chi? Yo'q, a? Naqdga. Qanchaga bermayapmiz bugungi bozor agar sir bo'lmasa? 200-300 tushib beramiz, a? Dehqonchilikmi sizga? Nomeringizni ayting. 95lik. 213. 15-15 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Nechchi bu Captiva? 2010. 3-3 paysal. Captiva 3mi bu? Captiva 3. Aha, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Captiva 3imiz mana ko'rishingiz mumkin. Kraskalari-chi buni? Toza. Toza kraska. Qancha yurgan? Yurgani qancha buni? 200000. 200000 kilometr yurgan mana. 200000 yurdi mana o'zi. Hop. Rul holatlarimiz poliklar tashab qo'yilgan. Metan bom propan mı? Propan. Propan ha? Prostoy mu? Yo, pakalena mı turunca? Prostoy. Bana konutları. Atar konutu keledigen bu sök. Kansaner, abes, propan bor hurmatli obunachilar. Oldu bana çakları. Görüşüyle mümkün.
toza zakiraskani. Kraskas toza. Toza kraska. 2013 yil. Captiva 3. Hurmatli obunachilar, tepada mana luklari. Hamma jihozlari bor. Va mana orqadan ko'rinishlari mashinamizni holatda hurmatli obunachilar ko'rishingiz mumkin. Hop. Sidinalari ham bor ekan. Ha. Bu propani nechtalik buni? 65 talik ularmi? 65 talik. 60 talik, 65 talik. 65 talik. Qancha yuradi shun bilan? Men to'liq zapravkaga bilan yuribman. Qimatsiz. Ha. Atak hozir ham benzinda yuribman. Hozir ham benzindasiz-a? Bo'laveradi. Premierni qancha yuradi endi misol siz quloqingizga eshitganingiz? Obunachilarga qiziqda bu. 150 400 yursa kerak. Yuradi-a? Ha, narxini qancha deymiz buni? 12 ming kam bu. 12 kelishtiramiz. Ha, bugungi bozor bermaganingiz bo'ldimi naqdga? 1500 ga bermadi. 10500 dollarga bermayapsa. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 696. 696. 5770. 5770 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Shu yerda mashinasi shu yerda bitadi, xudo xolasa. Shu yerda bitadi, Namangan. Aloqaga chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Variant qilib beramizmi, aka, ozmas, yetmasa? Kelishaveramiz. Kelishamiz, ha? Aloqaga chiqarasizlar. 2010 yil ishlab chiqarilgan, xo'p, Captiva birimiz mana ko'rishingiz mumkin. Oq rangdagi Captivamiz obzorini boshladik. Mashinani mana holati, kraskasi bormi? Bitta eshigida bor. Bitta eshigida petnoma? Yo'q, polni sachilgan. Ichiga o'tmaganmi? Ha, metan qo'yilmadimi? To'rinchi pakinini propan. 65 talikmi? 61 talik. Mana akalar Captiva ish qovozlari aloqaga chiqamiz. Balonlarga keladigan bo'lsa mana holati. Barodlari salonni ko'rsataman. Buni yurgani qancha? 121 ming. Ha, 151 ming yurgan. Chexol, avtomat, poliglar tasarruflangan. Xo'p, katalog holatlari. Propanlari bor ekan. Do'stlar, bitta eshikda seli kraska ichiga o'tmagan deyshapti. Orqasini ham ko'rsatib beraman. Narxini qancha deymiz? Do'stlar, 1200 kelishtiramiz. 1200 ozgina o'tib beriladi. A, variantchi? Qancha muddat? Aloqaga chiqish orasini 1 yilmi, 6 oymi, 5 oymi kelishamiz deyapti. 5000 puli borga. Telefon nomeringizchi? 93lik. 942 00 00 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Bozoringiz bersin. Variantga qaylarga beramiz. Shu yerga bo'ldi. Keling akalar. Shu Namangan viloyatiga berilar ekan, hurmatli obunachilar, mana shu atrofga berilar ekan. Aloqaga chiqing. Bo'lmay olasizlar. 2010 yil. Captiva nechchi bu? 1 mi? 1. Aha. Kraskalarichi? Top toza kraska. Toza kraska. Qancha yurgan? 157 ming yurgan. O'zini halol yurgan. Bir qo'l minilgan. O'zining mashinasiz, ha? Gap yo'q mana akalar. Notarista pul sanaydi. Pulni notarista sanaydi ekan. Shunday rasta qilsa, to'lik yurgani ham radno deyshapti. Captivamiz. Bir qo'l minilgan ekan mashina. Mana mashinaning holati. Mana do'stlar. Xo'p, balonlari mana ko'rishlar mumkin. 10 santiyada 110. İkide gaz balonu bu, ikide gaz balonu. 65 talikdan ikide mi? 90 talikdan ikide. Hoppa, kança yuradı şun bilan? 300'dan ötedi de. 300'dan ötedi he? 90 talikdan ikide metan borakken. Prasto odur ha metan? Yo, pakalina mı törünçü? Pakalina. Törünçü pakalina. Bu azarlar ne var? Yani kobultla indi kıl yapma, hoş doka. Az indi. Bu Captivalar tugatdi, mali bu Captivalarni. Xo'p, qancha deymiz buning narxini? 12.5 aka. 12.5 kelishtiramiz, ha? Kelishtiramiz. A, variant yo'llarichi? Kelishamiz, variant yo'llarimiz.
misol bir 7-8 ming puli bor, bir 6 oyga kelishamizmi? Xo'p, puliga qarab-a. Telefon nomeringizchi? 33lik 057 60-60 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Xo'p, shu yerda mashinasi? Ha, o'zimizning Namangan. Namanganning mashinasi. Bozoringiz bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Aloqaga chiqasizlar. 2008 yil ishlab chiqarilgan Captiva birimiz mana do'stlar. Kiraskalari bormi buni? Oldida kapot kirillolardami? Dar yo'q. Metan chiyaki? Metan. Propan? Nechtali propan? Monitorlari. Qancha yurgan bu kilometri? 400 ming. 400 ming yurgan. Motor yaxshi, rasxati yo'q-a? Rasxati yo'q. Bo'lgan motorlari. Salon mana. Xo'p, sidinalari. Orqada mana ko'rinishlari mashinani holati qanday bo'lmoqda? Qancha deymiz aka buning narxini? 10 ming kam bor. 10 ming kelishtiramiz. A qanchaga bermayapsiz buni naqdga? Baho berishdim bugungi bozor. Bo'lmadi. Kelishtiramiz. Variant yo'llarigachi? Bank orqali kelishamiz. Telefon nomeringiz? 94-lik 054 0088 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin aka. Qayerda mashinasi bu? Shu yerda mashinasi. Xo'p. Do'stlar, aloqaga chiqamiz. Captiva shifozlari.